Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum. Ustoz, yaxshimisiz? Alhamdulillah. Charchamasdan ishlab turibsizmi? Allohga shukr. Roza mahalidan beri, anchadan beri savollar yig'ilib qoluvdi. Xo'p. Ramazon suhbatlashgandik. Savolim shuki, masalan, turli xil savollarni zikr ahlidan so'rang yoki boshqa bir kitoblarda fatvolarni ko'rgan bo'lsak agar yoki ahli ilmlarni suhbatlarida ko'rgan bo'lsak savollarni javoblarini biror bir sheriklarimizda shunga o'xshash savol bo'lsa o'shaning javobini o'qib yoki eshitganimiz uchun aytsak bo'ladimi, joizmi? Birinchisi savolga javob berish. Savolga javob berish o'zi aslida bunda qoida Hazrati Ali radhiyallohu anhu dan asar bor. Nima deganlar? Ajraukum alal futya ajraukum alan nar deganlar. Jur'atli bo'lmaslik kerak. Bir kishi savol bersa, darrov men javob beray degan jur'at qilib yormaslik kerak bilmagan narsasiga. Bu qoida, umumiy qoida. Lekin bildingiz aniq, qarab turibsiz, qarayapsiz, siz o'qigansiz, o'rgangansiz. Mohiyatini bilasiz, voqelikkini ham bilasiz. Bergan odam savolning oqibatida javobini bilmasa zararga ketyapti. Vaziyat yaxshi emas. Shunda aytib qo'ysa bo'ladi. Bo'lmasa o'zi bilmasa biladiganga ishora qilish kerak. O'sha biladigan odam orqali shariatini o'nglab, tushunib, to'g'rilab olsa bo'ladi. Qur'oni Karim bilmagan odamlar ahli zikrdan so'rashligiga buyruq qilgan, buyurgan. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Agar bilmasanglar ahli zikrdan so'ranglar degan. Ana shu bilmasanglar ahli zikrdan so'ranglar degan oyatni o'zi ham sunnat inkorchilarining boshiga guzzi bilan uradigan oyat. Nimaga? Qur'oni Karimni oyatlarini o'zida ahli zikrdan so'ra degan buyruq bor. Demak, bu joyda Qur'onni o'zi kifoya degan jumla to'g'ri emas. Ahli zikr bizga Qur'on tushuntirib berish kerak. Ahli zikrlar ichida Qur'onni tushuntirib berishlikka eng loyiq inson Nabiy sallallohu alayhi vasallam. U zotdan keyin sahobalarning shogirdi. Bu silsila İslam ummatining oltin silsilasi. Bunga o'xshagan ta'limot boshqa manhaj maslaklarda yo'q. Shuning uchun Injilning asli yo'q. Shuning uchun Tavrot yo'q. Shuning uchun boshqa ta'limotlarning muhofazasi yo'q. Islomda mana shu muhofaza bor, ahli zikrdan so'raladi. Savolga javob berish, masalan, qaniydi boshqa odamlar bo'lsa-yu men javob bermasam degan sahobalar. Noiloj payg'ambar alayhi salatu vasallam bilganidan berkitgan odamga bir kishidan bir ilm so'ralsa, so'raldi, biladi, berkitsa qasddan. Qiyomat kunida uljima bi lijamin nar deganlar. Ya'ni jahannam yugani bilan o't, olovli yugan bilan yuganlanadi. Mana bundan xavotir qilib aytilgan. Bu masaja ilimga oldinga sakrab ketilavermagan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytardilar, agar mana shu hadisni xavotiri menda bo'lmaganda edi, mana shu hadisni aytmasdim deb boshqa hadisni aytganlar. Kim la ilaha illalloh desa jannatga kiradi degan hadis. Bu hadisni aytmoqchi bo'lganlarida payg'ambar alayhi sallallohu vasallamdan eshitib, Umar radhiyallohu anhu to'xtatganlar Abu Hurayrani. Odamlar suyanib qoladi deb. Shu bilan to'xtab gapirmay yurganlar, keyin umrlarini oxirlarida bu hadisni yetkazib qo'yishim kerak baribir deb yetkazganlar. Ya'ni zarurat yuzasidan joiz o'qigan, o'rganganingizni o'zingizdan fikringizni qo'shmasdan, mana shunaqa masala bor, ko'r, o'rgan deysiz, joiz. Lekin ilmiy masalalarda iloji boricha ahli zikrga murojaat qilish kerak.